Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana yana bitta prinsipimiz tayyor bo'ldi, egalariga topshiryapmiz. Assalomu alaykum. Alloh yaxshimi, charchamasdan. Adres neydi anaqa? Ellikqal'a tumani. Prinsip ma'qul bo'ldimi sizga? Olacaklar ne oldu siz? Tavsiya qilasizmi? Tavsiya etamiz, kelib olaveradilar. Ne shu sifratgan Rahmat. Ramalari shu yillar bo'ldi yine. Ramalari shu yillardan. Balonlar lasetti balon bo'ldi. Resorlari traktorning prinsipini resordan bo'ldi и qo'shimchasini prujina ham bor. Amortizator ham bor. Tentli variantimiz. Tentli variantimiz. Farqoplari o'zlarimda bor ekan. Tok montajlarini qilib berdik. 1 tonna 600 zamoklar qilib berdik. Dokumentlar ichida. Baquvvat etib saqlab berdik og'amizga. Rahmat. Sog' bo'ling. Kimga shunday prinsiplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Telefon nomerlarimiz bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi ko'rgan. Buni Yine gitti. Prinsipimiz topshirdik egalarına. Kimga shunday prinsiplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.